sevsam uyat bo'ladi. Bu vatanni bog'lamdan sevsam uyat bo'ladi. Qancha dunyo kezdim, ko'nglim yorishmadi baribir. Mening yarim ko'nglim faqat shu vatanda to'ladi. O'zbeklarning bu dunyoga aytar gapi ko'p hali. Jadidlarning yoqqancha rohi o'chgani yo'q hali. O'zbekiston har bir qarich yeringni qani men ham sevolsaydim o'sha mening jadidlarim singari. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening. Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Mahmud Xo'ja Behbudiy maktablarim bor mening. Ilm uchun jon bergan jadidlarim bor mening. Qancha sharaf shonimiz, ma'rifatda fido bo'lsa bo'lsin deya jonimiz. Yurtboshimizning yoshlarga aytgan gapini eslang, jadidchilar bo'ladi bizning qahramonimiz. O'zbeklarning bu dunyoga aytar gapi ko'p hali. Jadidlarning yoqqancha rohi o'chgani yo'q hali. O'zbekiston har bir qarich yeringni qani men ham sevolsaydim o'sha mening jadidlarim singari. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening. Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Mahmud Xo'ja Behbudiy maktablarim bor mening. Ilm uchun jon bergan jadidlarim bor mening. Bugun O'zbekiston har tomonlama kuch va qudratga ega har tomonlama. Himoya qiladi O'zbekiston o'zini, haddini bil fitnachi bu yurtni yomonlama. Bugun O'zbekiston so'zini ayta oladi, butun dunyo maydonida maqsad sari boradi. Sportda, ilm fanda, har sohada bemalol, butun dunyo maydonida raqobatlasha oladi. Yog'dular bulutlar, ko'kda oqarlar, osmonda bir pichoq uchib yuribdi. Yoqalaridan ushlab unga boqarlar. Bu pichoq shoirning qanotin qirqdi. Shundan uchib yurar osmonda o'zi, osmonda bir pichoq uchib yuribdi. Mavzuyning qushlari uchib kelarlar, olisdan kelarlar to'liqib chanqoq. Menida ko'rarlar xandon kularlar, chaqmoqqa qo'narlar so'nadi chaqmoq. Mavzuyning qushlari aylanar giryoq, qo'nmoqqa bexatar maskanni kutib. Men esa turaman bosh egib hayron, qo'limni yig'lardan balandroq tutib. Behisob chiroq, ko'kda erkin suzgan bulut kelasi, bu yerdan ko'rinmas, bu yerdan yiroq. Faqat so'zlar kelar Xudoday tanho, faqat so'zlar kelay payg'ambardek pok. U bilar shu so'zlar haqqi yashar u, shu so'zlar bir kuni etadi halok.